Akalar kommentariyada ko'p savollar bo'lyapti. Negativlar yozishyapti. Bu narsa bo'lmaydi, sinib ketadi deyapti. Akalar, quyma boshqa, radnoy boshqa. Bu narsani ikkovi ikki xil bo'ladi. Sizlarga hozir bu narsani isbotlab beraman. Mana sinib ketdi. Quyma narsa quyma bo'ladi baba akalar. Mana ko'rishning bitta zarbani o'zida bitta joyidan ikkinchi joydan sinib ketdi. Bering ikkinchisini. Mana ikkinchisi akalar. Mana quymamayotganda ko'pchilik hali puliga ishqoz bo'lib sotib turgan sapchas furushlarga mana shu videoni jo'natib qo'yaylik. Akalar mana quymamayotganda bitta urganda sinib ketdi. Endi koreyskiy mayotganda urib ko'ramiz. Birinchi zarba eshitma qilgani yo'q mana. Ikkinchi zarba ketdi. Mana ko'ringlar yana. Necha qadar ishlaygan yo'q. Uchinchi zarba. Ko'rishlari mumkin. Koreyskiy mayotdagi umuman ishlama bo'lmadi. Tekisligi ham o'zgargani yo'q. Mana chotga turibdi. O'shancha akalar narsa olishda adashmanglar. Bu narsa odamning hayoti bu bilan o'ynash olmaydi. Akalar qaysi biri original adashmaslik uchun nimani tavsiya qilasizlar? Sizlar mana shu Koreya korpusi tavsiya qilamiz. Yozuv bo'lmagan taqdirda ham bilishlari mumkinki, katta pachivnik, vtulka qoqilgan, yonida tavanitsasi bor, zavodskiy o'zini temiriga qilingan. Bu narsani narxi bozorda o'zida 230 ming so'm turadi sotilishi. Xo'p, zaminga bo'lgan bo'lsa 130 ming eskini berib almashtirishga. Bozorda ko'p sotishyapti quyma 160 ming, 150 ming. Pulidan ham bilib olsalar ham bo'ladi. Mabodo shuni bilmaydigan damaschi akalarga mana shu videoni jo'natib qo'yinglar, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Bundan da zo'r video qo'yamiz. Sog' bo'linglar.